noshukur bo'lib ketyapsizmi? Men sizni hozir har bir kuningizga shukur qildiraman. Mana bu uyni ko'rdingiz-a? 2 ga 2, bir xona. Bu uymi yoki hojatxonami? Bu uy. Bu yerda bitta xonada 2 ga 2 xonada 7 kishi, bir ota-ona, 5 ta farzandi bilan. Bu dasturxoningizmi bu? Ha, siz dasturxoningizmi bu? Bu turmush o'rtog'ingiz-a? Sal ahli zaifroq bo'lib qolganmi? Ha? Mana bu bosh miyadan yiqilib olgan shu. Bu opamizni turmush o'rtoqlarini katta bolasi deydi. Yani bularni kuni o'sha berilayotgan pensiyani mana shu bolalarga yetkazadi. Mana 5 ta bolasi, 4 ta qiz, bitta o'g'il. Ha? Allohga shukr. Shularni Alloh beribdi. Nima orzungiz bor? Orzum endi shu mana shu zamonani yashayin.